Hammaga salom. Bugungi sonimizda Amerika Qo'shma Shtatlari haqida qiziqarli ma'lumotlarni bilib olasiz. Kimdir bilar, kimdir esa bilmas. Qadim zamonlarda hozirgi AQSh hududida indeys va eskimoslar yashashgan. 1492-yilda Kristofor Kolumb Amerikani kashf etgandan keyin 16-asrda Angliya, Ispaniya, Fransiya, Gollandiya kabi Yevropaning yetakchi davlatlari Amerikadagi bo'sh yerlarni egallashga kirishadi. Keyinchalik Angliya raqiblarini surib chiqarib, o'z hukmronligini o'rnatadi. Amerika Qo'shma Shtatlari 1776-yilning 4-iyulida mustaqillikka erishadi. Hududi bo'yicha Rossiya va Kanadadan keyingi o'rinlarni AQSh egallaydi. AQSh 50 ta shtatdan iborat bo'lib, ularning eng kichigi Rhode Island, eng kattasi esa Alyaska hisoblanadi. Aytgancha, eng katta shtati bo'lmish Alyaskani Rossiyadan sotib olishgan. 1867-yilning mart oyida 7.200.000 AQSh dollariga Rossiyadan sotib olishgan. 63% amerikaliklar dunyo xaritasida Iroqni qayerda joylashganini ko'rsata olishmas ekan. AQShning eng issiq harorati Kaliforniya shtatida kuzatilgan bo'lib, 1913-yilda +56 darajani ko'rsatgan. Bugungi kunga kelib AQSh aholisi 325 million odamni tashkil etadi va ulardan 67% semizlikdan azob chekishadi. 1775-yildagi inqilob vaqtida dollar juda ham qadrsizlanib ketgan. Masalan, bug'doy 14.000% ga, non 10.000% ga, go'sht esa 33.000% ga qimmat bo'lib ketgan edi. AQShda har 8-oila juftligi internet orqali tanishishgan. Dunyodagi eng birinchi kinoteatr AQShning Los Angeles shtatida 1902-yilda ochilgan. 1884-yilda ozodlik haykalini fransuzlar AQShga sovg'a sifatida taqdim etishgan. Bu haykalni barpo etish uchun fransuzlar Rossiyaning eng qimmat mislarini sotib olishgan. 10 ta amerikaliklardan 9 tasi Afg'onistonni qayerda joylashganini xaritada ko'rsata olishmas ekan. AQShning eng birinchi universiteti Garvard hisoblanadi. U 1636-yilda asos solingan. AQShda 16 yoshga kirgan fuqaro avtomobil haydash huquqiga ega, 18 yoshda ovoz berish va to'pponcha olib yurish huquqiga ega. 21 yoshda esa alkogol ichimliklarini sotib olish huquqiga ega bo'lishadi. AQShning birinchi prezidenti Jorj Vashingtonning tishlari kit suyaklaridan yasalgan ekan. Dunyoning eng katta ma'muriy binosi Pentagon hisoblanadi. 1918-yilda gripp epidemiyasi tufayli AQShning 548.000 aholisi vafot etgan. Sizni qancha suv ishlatishingizni bilmadim-u, lekin bir kun mobaynida bitta AQSh fuqarosi 120 litrdan 140 litrgacha suv ishlatishar ekan. Dunyodagi eng katta shaharlardan biri bo'lmish New Yorkdagi taksistlarning 85%ni immigrantlar tashkil qilar ekan. Dunyoning eng ko'p muzqaymoq yeguvchi odamlari aynan amerikaliklar ekan. AQShda eng ko'p iste'mol qilinadigan meva banan hisoblanadi. O'lim jazosiga hukm qilinganlarning har 25-si gunohsiz hisoblanar ekan. Amerika Qo'shma Shtatlari tuzilgandan buyon 44 ta prezident almashgan va eng oxirgi saylangan prezident Barack Obama bo'lib, AQSh tarixida yagona qora tanli prezident hisoblanadi. AQShda 1950-yilda dunyoga kelgan chaqaloqlarning 5% gina nikohsiz tug'ilishgan edi. Hozirgi kunga kelib bu raqam 40% ni tashkil etadi. AQShning Michigan shtatida Hell nomli shahar mavjud. Gap shundaki, Hell so'zini ingliz tilidan o'zbekchaga tarjima qilganda do'zax degan ma'noni anglatadi. Amerikada hamma ingliz tilida gaplashishlariga qaramay, davlat tili mavjud emas. Hozirgi kunda Amerikada 1 kilo olmani $1.40 ga sotib olishingiz mumkin. 1 kilo mol go'shti $4.5, 10 ta tuxum donasi $1.5, shakar esa 70 sent, sut $1, kartoshka 70 sent, qulupnoyni esa $1.5 ga sotib olishingiz mumkin.
bugungi kunda Toshkent New York aviabiletini $600 va undan yuqori narxlarga sotib olishingiz mumkin. Toshkentdan New Yorkgacha bo'lgan masofa 10174 kilometrni tashkil etadi. Barcha ma'lumotlar ochiq internet tarmoqlaridan olingan. Ayrim qiziqarli ma'lumotlarni videorolikning ostki qismida o'qib olishingiz mumkin. Yangi va qiziqarli videoroliklarni o'tkazib yubormay desangiz kanalga obuna bo'ling. Agarda videorolik yoqqan bo'lsa, like ni bosing va keyingi videoroliklarni tomosha qiling. Omon bo'ling do'stim.